Qalb nima u? U qayerda? U etmikan yo suyak? Til uchidan chiqqan so'zdan bo'lar goho ming bo'lak. Goh maysadek toptalsa-yu, goh daraxtdek qulasa, sen urib tur, to'xtamay tur, chidab turgin jon yurak. Qalb nima u? Qonmi oqqan, yo uzilgan tomirlar, yo armonu pushaymonlar ko'milajak qabrlar. Buncha qattiq og'rimasa jondan o'tib azobi, yo kosami to'lib-to'lib toshib ketgan sabrlar. Qalb nima u? Singan shisha, g'ijimlangan oq qog'oz yoki hech kim eshitolmas faryod to'la bir ovoz. Balki ipak, balki po'lat, balki ko'z yosh ummoni, balki yorning oyog'iga to'shalgan gul poyandoz. Qalb u nima? Ayting uni, xo'rlash, toptash mumkinmi? Yoki narxi tushib ketgan yoki mutlaq tekinmi? So'qirlarning ko'rar ko'zi, go'ng soqovga marsiya, yo bechora qayta-qayta tilkalanish uchunmi?